Viloyat hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish va qoida buzilish holatlarini bartaraf etishga qaratilgan reyd tadbirlari davom etadi. Har qancha ogohlantirish choralari ko'rilsa ham, reydlar o'tkazilishiga qaramasdan o'zboshimchalik bilan transport boshqarayotgan haydovchilar hali ham uchrab turibdi. Biz har gal turli yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari haqida gapiramiz. Maqsadimiz bundan qolganlar to'g'ri xulosa chiqarishini xohlaymiz. Qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishni ko'zlaymiz. Biroq bunday vaziyatlarning ishtirokchisiga aylangan yoki kuzatuvchisi bo'lgan bo'lishiga qaramasdan, aksariyat yurtdoshlarimiz hali hamon to'g'ri tartibda avtotransport boshqarmayaptilar. Navbatdagi reyd tadbirlari Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch tumanida o'tkazildi. Harakat davomida tartibga soluvchini ishoralarini bo'ysun mindiribsiz, ya'ni svetofor ishlamay turganligi sababli yo'l patrul xizmati xodimi tartibga solib turibdi charaqani. Tartibga soluvchini ishoralarini bo'ysunishingiz kerak. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. O'rtoq haydovchi harakat davomida yo'l harakati qoidalarini 31 bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni svetoforni qizil chiroqda harakatlanib turibsiz. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Bormi e'tirozlaringiz? Yo'l harakati qoidasi 7 bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni majburiy sug'urta polisingiz transport boshqarib turibsiz. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. E'tirozlaringiz bormi? Hurmatli haydovchi, yo'l harakati qoidalarining 7 band talabini buzib harakatlanib kelyapsiz. Transport vositangizda deyishi bo'lgan me'yoriy hujjatlaringiz, haydovchilik guvohnomasiz transport boshqarib kelyapsiz. Shu bo'yicha siz ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman, e'tirozingiz bormi? Transport vositangizni vaqtinchalik saqlab turish uchun belgilangan tartibda jarimalarga o'tiramiz, yaxshimi? O'rtoq haydovchi, harakat davomida yo'l harakati qoidasi 7 bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni transport vositasini tegishli hujjatlarsiz boshqarib kelyapsiz. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. E'tirozlaringiz bormi? Transport vositasi vaqtincha saqlab turish uchun jarima maydonina boradi. O'rtoq haydovchi, harakat davomida yo'l harakati qoidasi 7 bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni tegishli hujjatlarsiz transport boshqarib turibsiz. Belgilangan tartibda sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Transport vositasi vaqtincha saqlab turish uchun jarima maydonina boradi. O'rtoq haydovchi, harakat davomida yo'l harakati qoidasi 7 bandi talabini bajarmay turibsiz, ya'ni majburiy sug'urta polisini amal qilish muddatini o'tirib bergansiz. Belgilangan tartibda sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. E'tirozlaringiz bormi? Yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining maqsadi qaysidir haydovchiga moddiy ziyon yetkazish emas, yoki kimnidir avtotransport boshqarish huquqidan vaqtincha mahrum etishni ko'zlab ishga chiqmaydilar. Ular harakat xavfsizligi himoyachilari. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi ayanchli oqibatlarga sabab bo'luvchi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida faoliyat yuritadilar. Shunday ekan, keling, hurmatli haydovchilar, harakat qoidalariga amal qilaylik. Yuzda yurmaylik. Yuzga kiraylik. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, matbuot xizmati.